Men senden lanetliyim. Pederinge lanet senden. Şunu değil mi? Kolinden ki yomonligini qil. Toshkent ichki ishlar bosh boshqarmasi Jahongir Otajonovni tuhmatda aybladi. Muxolifatdagi Erk partiyasi faoliyatini O'zbekiston ichkarisida tiklamoqchi va prezidentlikka nomzodini ko'rsatmoqchi bo'lgani ortidan siyosiy maydonga kirib kelayotgan sobiq xonanda Jahongir Otajonov Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tuhmatda ayblandi. Avvalroq Jahongir Otajonov ijtimoiy tarmoqlarda mashinasini jarima maydonidan ololmayotgani to'g'risidagi videoni tarqatgan edi. Videoda u ichki ishlar xodimlarini tanqid qilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining 29-iyunda bildirishicha, haqiqatan ham 17-iyun kuni Jahongir Otajonovning avtomashinasi boshqaruv huquqi bo'lmagan shaxslar tomonidan boshqarilgani ortidan jarima maydonchasiga kiritilgan. Avtomashina tegishli hujjatlar taqdim etilmayotgani ortidan haligacha jarima maydonchasida saqlanmoqda. Mazkur fuqaroning harakatlarida tuhmat va haqorat qilish alomatlari mavjud bo'lgani sababli holatga tegishli tartibda huquqiy baho beriladi va jamoatchilikka qo'shimcha ravishda axborot taqdim etiladi deyiladi rasmiy bildiruvda. Xonanda Jahongir Otajonov 2020 yilning dekabrida qo'shiqchilikni tark etganini bildirgan. Keyinroq u O'zbekiston prezidentligiga o'z nomzodini ko'rsatishini e'lon qildi. Shundan so'ng u Turkiyaga ketgan va u yerda Erk partiyasi a'zoligini qabul qilgan. O'zbekistonga qaytib kelganidan so'ng u Erk partiyasi qurultoyini o'tkazgani uchun noma'lum shaxslar tomonidan tahdidlarga uchragan. Qanaqa ichki ishlar? Hammasi soxtakorlik, poraxo'r, korrupsioner. Xalqqa azoblash uchun chiqqan bu korxonalar hammasi. 1-iyuldan davlat tashkilotlari avtomobillari raqamlari o'zgaradi. Vazirlar Mahkamasi qaror bilan davlat boshqaruvi va mahalliy davlat hokimiyati organlari xizmat avtotransport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarining yangi tipi joriy etiladi. Ijtimoiy tarmoqda xatirchida odamlar qoida buzarlikni tasvirga olib, gayiga yuboradigan quloqni ushlab olishdi. Mashinasining ham dabdalasini chiqarishdi. Sarlavhasi ostida tarqalgan videolavha yuzasidan ma'lumot berildi. Joriy yilning 29-iyun kuni Navoiy viloyati Xatirchi tumani markazida yo'lovchi tashish faoliyat bilan shug'ullanuvchi bir necha shaxslar ushbu tumanda yashovchi fuqarolarni qoidabuzarlikni tasvirga olganlikda gumonlab, telefon apparatlarini tortib olib, boshqaruvidagi Spark rusumli transport vositasiga texnik shikast yetkazgan. Ushbu holatdan so'ng barcha shaxslar ushlanib, Xatirchi tumani ichki ishlar bo'limi binosiga olib kelingan, hozirda qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Saudiya shahzodasi xoinlikda ayblanib o'limga mahkum etildi. Saudiya Arabistonida qirol Salmonning jiyani shahzoda Fahd bin Turki bin Abd al-Aziz xoinlikda ayblanib o'limga mahkum etildi. Bu haqda shahzodaning qarindoshlaridan biri ismi sir qolishi sharti bilan AQSh Fors ko'rfazini o'rganish institutiga ma'lum qildi. Qirollik ma'murlari ilgari Yamandagi urushda Saudiya Arabistoni kuchlariga qo'mondonlik qilgan shahzodani hukumatga qarshi to'ntarish tashkillashtirishda ishtirok etgan deb hisoblamoqda. Ta'kidlanishicha, shahzodaning maqsadi qirol Salmonni va uning o'g'li mudofaa vaziri va mamlakatning amaldagi hukmdori Muhammad bin Salmonni lavozimidan chetlashtirish bo'lgan. Shahzoda qirollik harbiy sudi tomonidan aybdor deb topildi. Institut bilan suhbatlashgan mutaxassislarning ma'lum qilishicha, hibsga olishga go'yoki Saudiya Arabistoni valiyat shahzodasi Muhammad bin Salmon aloqador. Shu tarzda u hibsga olingan shaxsning oilasini davlat xazinasini to'ldirishga majburlamoqchi. Mamlakat iqtisodiy ahvol yomonlashayotgani taxmin qilinmoqda. Fahd bin Turki 2020 yil sentyabr oyida o'g'li Abdul Aziz bilan birga korrupsiyada ayblanib hibsga olingandi. Abdul Aziz o'shanda Al-Juf viloyati gubernatorining o'rinbosari bo'lib ishlardi. Podshoh Abdullaning vafotidan so'ng Fahd bin Turkiyning deyarli barcha o'g'il-qizlari hibsga olingan yoki korrupsiyaga qarshi kurashda boyliklari musodara qilingan. Shavkat Mirziyoyev yangi qarorni imzoladi. Davlat organlari va tashkilotlariga yuridik xizmat ko'rsatish faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, 2021 yil 1-oktyabrdan hududiy adliya boshqarmalari huzurida yuridik xizmat ko'rsatish markazlari respublikaning barcha tumanlarida tashkil etiladi. Shunga ko'ra, davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan ayrim davlat tashkilotlarining tuman shahar bo'linmalarida 2021 yil 1-oktyabrdan jami 1182 ta yuridik xizmatlar ishtadbirliklari qisqartiriladi. 2021 yil 1-oktyabrdan davlat tashkilotlariga yuridik xizmat ko'rsatish bilan bog'liq barcha ma'lumot va jarayonlarni to'liq elektron ravishda yig'ish, qayta ishlash, tahlil qilish va amalga oshirish imkonini beruvchi e-huquqshunos elektron tizimi bosqichma-bosqich joriy etiladi. Markazlar tomonidan davlat tashkilotlariga yuridik xizmatlar ushbu elektron tizim orqali amalga oshiriladi. Markazlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Adliya vazirligi viloyatlar va Toshkent shahar adliya boshqarmalari huzurida yuridik shaxs maqomiga ega bo'lmagan tarkibiy
bo'linma tarzida tashkil etiladi va ularga bo'ysunadi. Markazlar xodimlariga sud protsessi yuridik xizmat ko'rsatiladigan tashkilotlarning vakili sifatida qatnashish huquqi beriladi. TikTok ijtimoiy tarmog'i bloklandi. Pokiston hududida TikTok ijtimoiy tarmog'i bloklandi. Tojikiston va Qirg'iziston prezidentlarining qo'shma bayonoti. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon hamkasbi Sadir Japarov bilan bugun siyosiy, savdo-iqtisodiy, madaniy, gumanitar va boshqa sohalardagi tojik-qirg'iz munosabatlarining holati va istiqbollarini muhokama qildi. Mintaqaviy va xalqaro kun tartiblari bo'yicha fikr almashdi. Muzokaralar yakunida bir nechta hujjatlar, shu jumladan ikki mamlakat rahbarlarining qo'shma bayonoti imzolandi. 1996-yil 12-iyuldagi Tojikiston Respublikasi va Qirg'iziston Respublikasi o'rtasidagi davlatlararo munosabatlarning asoslari to'g'risidagi shartnomada va Tojikiston Respublikasi va Qirg'iziston Respublikasi o'rtasida yaxshi qo'shnichilik va sheriklik munosabatlari to'g'risidagi shartnomada belgilangan prinsip va majburiyatlarga rioya etilishini bildirish. Davlatlar rahbarlari tenglik, o'zaro hurmat va do'stlik asosida davlatlararo muloqotni yanada rivojlantirish maqsadida 2004-yil 26-mayda quyidagilarni e'lon qildi. Tojik-qirg'iz aloqalari ko'p asrlik tarixiy aloqalar umumiy, madaniy va ma'naviy qadriyatlarga asoslanadi. Davlat rahbarlari do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalarini saqlab qolish uchun o'zlarining yuksak mas'uliyatini anglab, Tojikiston Respublikasi va Qirg'iziston Respublikasi o'rtasidagi munosabatlarni izchil rivojlantirishga qaror qilganliklarini tasdiqladi. Prezidentlar tojik-qirg'iz chegarasida chegara mojarolari paydo bo'lishining oldini olish va tomonlarning xalqaro majburiyatlariga va xalqaro huquqqa rioya qilishlari zarurligini ta'kidladi. Prezidentlar ikki tomonning manfaatlarini inobatga olgan holda va yuzaga keladigan muammolarni faqat tinchlik va siyosiy diplomatik usullar bilan hal qilib, o'zaro maqbul sharoitlarda konstruktiv muloqot o'rnatish niyatini bildiradi. O'zbekiston tovar-xomashyo birjasida shakar va benzin narxi ko'tarildi. O'zbekiston tovar-xomashyo birjasida 21-27 iyun kunlari savdolarda shakar va benzin narxi ko'tarildi. Sement narxi esa tushdi. O'tgan hafta davomida, ya'ni 21-27 iyun kunlari O'zbekiston tovar-xomashyo birjasining barcha savdo platformalarida 1 trillion 847 milliard 500 million so'mlik tovarlar sotilgan bo'lib, bu avvalgi haftaga nisbatan 3.4% ga ortiqdir. Bunda sotuvlarning 87.9% birja savdolari, 1.3% ko'rgazma yarmarka savdolari, 10.4% elektron davlat xaridlari va 0.4% avtoraqamlarning onlayn auksioniga to'g'ri keladi. Ko'rib chiqilayotgan davrda ochiq savdo birjalari orqali jami 1 trillion 623.9 milliard so'mlik tovar resurslari sotildi. Sotuvchi korxonalar mahsulotlarni tasdiqlagan jadvallarga rioya qilgan holda birja savdolariga qo'ydi. Birjaning shakar bozorida narxlar bir oz o'sdi. Hafta davomida birja savdolariga 12790 tonna shakar qo'yildi va ulardan barcha hajmi, ya'ni 100% sotilgan. O'rtacha xaridorlar soni 149 kishini tashkil etdi. Birjaning sement bozorida ichki talabning o'sishiga qaramasdan narxlar pasayishda davom etmoqda. O'tgan hafta mobaynida birja savdolariga 303.029 tonna sement qo'yildi va ulardan 183.639 tonnasi, ya'ni 60.6% sotilgan. O'rtacha kunlik sotuv hajmlari 36.7 ming tonnani tashkil etmoqda. O'tgan haftada birjada avtomobil benzinining narxi bir oz ko'tarildi. Narxlarning oshishiga sotuvchi korxonalar tomonidan boshlang'ich narxlarning ko'tarilishi sabab bo'ldi. Xususan ko'rib chiqilayotgan davrda sotuvchi korxonalar AI80 markali avtomobil benzinining boshlang'ich narxlarini mahsulotning bir tonnasi uchun o'rtacha 6863.3 ming so'mdan 6970.8 ming so'mgacha ko'tardi. Shu munosabat bilan AI80 markali avtomobil benzinining o'rtacha kunlik narxi ham mos tarzda 6958.6 ming so'mdan 7047.1 ming so'mgacha ko'tarildi.